Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum. Kumush qishning yana bir qahratonli kunida qaynoq mehr ila uyg'onib, Assalom Xorazm musiqiydam olish dasturini tomosha qilishni boshlaganlar. Shundan ham kumush qish bugun haqiqatdan ham qishligini qilayotgan mavsumga to'g'ri keldik-a. Havo chindan biroz sovuq, lekin bizning qalblarimizdagi harorat bugun sizga yanada yaxshi kayfiyat ulash maqsadida biz yana efirdamiz va aytish kerakki, ijodiy jamoamiz bilan birgalikda bu gal ham yaxshi mavzularda suhbatlar, lavhalar tayyorladik. O'ylaymizki, sizga ma'qul bo'ladi va o'sha ko'chadagi haroratni unuttiradi va xonadoningizga ham iliqlik olib kiradi. Maqsad borasida so'z ketar ekan, haqiqatan ham mana shunday qahratonli kunlarda ham yurtdoshlarimiz umuman o'sha uylarida jim o'tirib qolishayotgani yo'q. Aynan mana shu qishning qahratonli kunlarida ham oldiga qo'ygan maqsadlari, rejalarini bajarish uchun hamma ish jarayonida, hamma harakatda. To'g'ri aytasiz. Demak, keling endi dastlab ajoyib bir qo'shiq bilan biz efirni boshlab o'rganganmiz. Shuning uchun mana shu ashulani tomoshabinlarimizga taqdim etamiz. Ana undan keyin adashmasak, o'sha bugungi kun tarixi bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlarni o'z ichiga olgan kun tarixi sahifasi bor. Demak, birgalikda qo'shiq taqdimotiga kirishamiz. Undan keyin yana jarayonlarni birgalikda sizlar bilan davom ettiramiz. Marhamat. Uyimizda sovchilarim dushanbayam tinmayapti. Onam juda xunob bo'lib nima deyishini bilmayapti. Hey, bizni yorim va'dalarni saramjolab miyaga, o'zi bitta ipni olib joylolmaydi ignaga. Quruq va'da kimgayam asqotadi hayotda. Bitta aytar gapim qoldi yorim qilib esatda. Uylanasmi yo'qmi? Voy deyish kerakmi yo deyish kerakmi? Nega unda o'g'irlading yurakni? Sevdim sevilay jonim tutib bilak
Yaxshi qo'shiqdan keyin foydali ma'lumotlarga o'tamiz. Demak, bugungi san'at tarixiga murojaat qilamiz. Xo'sh, bugun qanday kun ekan, qanday voqealar ro'y bergan ekan? Demak, ularning barchasi haqida batafsil kun tarixi sahifasida tanishamiz. Marhamat. 20-fevral Butunjahon ijtimoiy adolat kuni. Ma'lumki, 2009-yildan buyon dunyo miqyosida, jumladan O'zbekistonda ham har yili 20-fevral Butunjahon ijtimoiy adolat kuni sifatida nishonlab kelinadi. Ushbu xalqaro sana Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 2007-yil 26-noyabrdagi rezolyutsiyasi bilan ta'sis etilgan. Butunjahon ijtimoiy adolat kunining maqsadi jahon hamjamiyati e'tiborini ijtimoiy adolatni rivojlantirish zarurligiga qaratishdir. Bu bayram shuningdek qashshoqlik, gender tengsizlik, ishsizlik, inson huquqlariga hurmatsizlik va ijtimoiy befarqlik kabi dolzarb muammolarni hal etish bo'yicha sa'y-harakatlarni birlashtirishga chorlaydi. Ijtimoiy adolat shunchaki axloqiy talab emas, balki milliy barqarorlik va global farovonlik asosidir. Zero, teng imkoniyatlar, hamjihatlik va inson huquqlarini hurmat qilish mezonlari davlatlar va xalqlarning ishlab chiqarish salohiyatini har tomonlama rivojlantirish uchun juda muhim. Sana bilan bog'liq bayram tadbirlari o'z navbatida Birlashgan Millatlar Tashkilotiga a'zo davlatlar, yoshlar, ijtimoiy sheriklar, fuqarolik jamiyati, Birlashgan Millatlar Tashkilotining boshqa manfaatdor tomonlar bilan o'zaro muloqotni qaytadan yo'lga qo'yish imkonini beradi. Bunday muloqot orqali jahonning turli hududlarida tobora kuchayib borayotgan tengsizlik, nizolar va mehnatkashlar huquqlarini himoya qiladigan institutlar faoliyatining susayishi oqibatida buzilgan ijtimoiy shartnomani mustahkamlash uchun amalga oshiriladigan sa'y-harakatlar haqida hamjihatlik bilan kelishib olish mumkin bo'ladi. Binobarin, yangi va murakkab zamon dunyo ahlini bir yoqadan bosh chiqarib, ya'ni ahil bo'lib yashashga undamoqda. Sayyoramiz ko'lamida nizo va mojarolarning ko'pligi qaramay ijtimoiy adolatni ta'minlash hamda yashil va raqamli iqtisodiyot, yoshlar huquqlari kabi dolzarb masalalarga alohida e'tibor bergan holda munosib ish o'rinlari yaratish uchun barcha imkoniyatlar mavjud. Insoniyat duch kelib turgan ijtimoiy adolat bilan bog'liq qaltis ahvol esa bu borada beg'am va befarq bo'lmaslikni taqozo etadi. Mamlakatimizda ushbu yo'nalishda allaqachon izchil ishlar olib borilmoqda. Negaki biz barpo etayotgan yangi O'zbekiston har bir fuqarosi uchun g'amxo'rlik qiladigan ijtimoiy davlat va adolatli jamiyat bo'ladi. Ijtimoiy davlat bu har bir fuqaroning munosib turmush sifati va darajasiga erishish, ijtimoiy tafovutlarni yumshatish va muhtojlarga yordam berish uchun ijtimoiy adolat tamoyillariga muvofiq moddiy boyliklarni adolatli taqsimlashga qaratilgan davlat modelidir. Bir 1932 yil 20-fevral taniqli olima Suyma G'aniyeva tavallud topgan kun. Suyma G'aniyeva taniqli navoiyshunos, sharqshunos olima bo'lib, uning asarlari nafaqat O'zbekiston, balki Rossiya, Turkiya, Eron, Tojikiston, Ozarbayjon ilmiy doiralarida ham yaxshi ma'lum. Bolaligidan, ya'ni 4-5 yoshidan Suyma qo'shiqlar, she'rlarni yod olib, ota-onasini hayratda qoldirgan. Hatto ba'zida u mustaqil ravishda mumtoz, ayniqsa Alisher Navoiy asarlaridan murakkab baytlarni aniq talaffuz qilishni o'rgandi. Suyma G'aniyeva Alisher Navoiy asarlarini nashrga tayyorlagan. Olima Majolisun Nafoisning ilmiy tanqidiy matnini chop ettirgach, Navoiy dastxati kitobini o'quvchilar hukmiga havola etgan. Alisher Navoiy mukammal asarlar to'plami 20 tomlikda u Majolis-un Nafois, Mahbubul Qulub, Munshoot, Vaqfiya, Hamsatul Mutahhayyirin, Holoti Sayyid Hasan Ardashir, Holoti Pahlavon Muhammad, Nazm-ul Javohir, Muhokamatul Lug'atayn kabi asarlarni izoh va tarjimalar bilan nashrga tayyorlagan. Navoiyning nasriy merosini o'rganish Suyma G'aniyeva ilmiy faoliyatining eng namunali qismini tashkil etgan. Olima adabiyotshunoslik, matnshunoslik va tarjimachilik sohasida yaratilgan 20 ta kitob va risolalar, 300 dan ortiq maqola va taqrizlar muallifi hisoblanadi. Uning rahbarligida Navoiy asarlarining 9, 17, 19 va 20 jildli asarlari nashr etildi.
Uning ko'p yillik mehnati, ilm-fan va adabiyot rivojiga qo'shgan alohida hissasi davlat tomonidan yuqori baholandi. 1999-yilda Suyma G'aniyeva El-yurt xizmati ordeni, 2008-yilda buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan mukofotlandi. 2015-yilda Suyma G'aniyevaga O'zbekiston qahramoni unvoni berildi. Olima 2018-yil 2-sentyabrda vafot etdi. Shuningdek, 1956-yil ushbu kunda shoir va tarjimon Mirzo Kenjabek Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumanidagi Mehnat qishlog'ida tug'ilgan. 1963-1973-yillar maktabda tahsil olgach, 1974-1979-yillarda Toshkent davlat universitetining jurnalistika fakultetida o'qib, oliy ma'lumotga ega bo'ladi. 1998-2001-yillarda Imom Al-Buxoriy nomidagi Toshkent Oliy Islom institutida bilim olgan. Mirzo Kenjabek mustaqillik arafasida bir guruh tengdoshlari va ustozlari bilan birga ijtimoiy jihatdan faollashib, mamlakatimiz va xalqimizning ozod kelajak yo'lida ijod qilgan. Shoirning dildoshlik, til erki, el erki, xalq nomidan yolg'on so'zlamang, yuragimda oyoq izi bor, fitna san'ati kabi she'rlari ham ozodlik g'oyasiga tarannum etilgan. Mirzo Kenjabekning birinchi she'riy to'plami 1982-yilda Adashgan maktublarim nomi ostida nashr etilgan. Shoirning Quyoshga qaragan uy, Munojot, Sharq tili, Bahorim yillari kabi she'riy to'plamlari va publitsistik maqolalari chop etilib, kitobxonlar e'tiboriga tortiq etilgan. Mirzo Kenjabek Hofiz Sheroziy va Shayx Saadiy Sheroziy g'azallarini Nikolas Gilen, Gevorg Yemin, O'ljas Sulaymon kabi mumtoz shoirlarning she'rlarini tarjima qilib, kitobxonlarga taqdim etgan. U mumtoz shoir va olim Usmon O'shiyning arab tilidagi Omoliy kitobini tarjima qilgan. Shuningdek, shoir Naqshbandiya tariqatining shayxi Muhammad Zohid Qutqu ibn Ibrohim al-Busraviyning Ahli sunnat val jamoat asarini turk tilidan tarjima qilib 2 kitob ko'rinishida nashr etgan. Professor Mahmud Asad Joshonning Haqiqiy sevgi, Usmoniylar davri olimi Qutbiddin Iznikiyning Yosh kelin-kuyovlarga maslahatnoma kitoblari ham Mirzo Kenjabek tarjimasida nashr etilgan. Ulug' vatandoshimiz Abu Iso Muhammad at-Termiziyning Sunnani Termiziy Al-Jomi as-Sahih asarining Mirzo Kenjabek tarjimasida nashr etilishi O'zbekiston ma'naviy ma'rifiy hayotida ulkan voqea bo'ldi. Ushbu yo'lni davom ettirgan holda u Termiz tazkirasi asarini chop etdi. Istiqlol yillarida shoirning Vatan ko'zlarda sen, qaroqlarda sen, o'zingda nur bo'lsa nurni ko'rgaysan kabi turkum she'rlari, asl vatan qayg'usi, Navoiy nazmida hadis va hikmat, poklik ishtiyoqi kabi bir qancha ma'rifiy maqolalari e'lon qilindi. Aziz tomoshabinlar, assalomu Xorazm musiqiy dam olish dasturi davom etadi. Bugun haftaning seshanba kuni, kuningiz xayrli bo'lsin deymiz va bizning studiyamizdagi dastlabki mehmon bor. Keling, ularni tanishtirib o'tsak. Albatta, bugun studiyamiz mehmoni Urganch davlat universiteti o'qituvchisi Muiba Otamurodova bo'ladilar. Ular bilan bugun aynan mana shu sanada tavallud topgan, umuman olganda vohamizni adabiy muhitida katta o'rniga ega bo'lgan ijodkor Matnazar Abdulhakim ijodi va umuman olganda hayoti haqida gaplashamiz. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Juda xursand bo'ldik. Agar shoir va tarjimon Matnazar Abdulhakim oramizda bo'lganlarida tabarruk 76 yoshni qarshilagan bo'lardilar. Adib bu dunyoni tark etgan bo'lishi mumkin, ammo uning xotirasi, shogirdlari xalqimiz yuragida, ijodi esa hali ijodkorni sevadigan qalblarda yashashda davom etadi. Chunki chindan ham Matnazar Abdulhakim ijodiga murojaat qiladigan bo'lsak, bugun u tomonidan yozilgan satrlar, uning bizga qolgan boy merosi hali hanuzgacha necha qalblarni chindan
kerak kezda xayolotga ham, chuqur o'yga ham, mulohazalarga ham, xulosalarga ham yetaklagan falsafiy yo'nalishda yozgan she'rlari va bugungi kunda juda ko'p ijodga aynan shoirlikka endigina kirib kelgan yuraklar uchun bir maktab yaratib ketgan shoir desak ham sira mubolag'a bo'lmaydi. Xullas, so'zimizni davomini mehmonimiz mana Muyiba Otamurodova davom ettiradilar. Muyiba Matnazar Abdulhakim ijodini o'ziga xos xususiyatlarini siz aynan nimada ko'rasiz? Matnazar Abdulhakim ijodiy merosi o'z o'rnida juda keng ko'lamni tashkil qiladi. U nafaqat shoir, mohir tarjimon, adib sifatida va publisist sifatida ham faoliyat ko'rsatgan va ustoz shoirimizning she'rlarida qalamga olingan turfa mavzularda inson qalbini larzaga soluvchi tuyg'ular tasnif etiladi. Biz ko'rishimiz mumkinki, Matnazar Abdulhakim she'rlarini o'qigan har bir kitobxon ulardan o'ziga xos bo'lgan mazmunni anglab olishi, uning qalbiga, uning she'riyatiga teranroq kirib borishi, shoir ruhiyatini chuqur anglashini ko'rishimiz mumkin. Bunga misol sifatida o'sha shoir tomonidan yaratilgan bir qator misralarni tahlil qilib o'tishimiz mumkin. Shoirda shunday misralar uchraydi. Ni umid bilan ko'z tutdim. Kutganlarim bo'ldi uvollar, men aqlimdan ozmay ketaman, majnun bo'lib qolursiz tollar. Va bu yerda aynan Majnun tolga nisbat berib aytilgan mana shu misralarda shoir o'z qalbining ana shu o'zining bu olamdan ketayotgan holatida ham o'zidan keyin qoladigan tollarni xuddiki Majnun holatiga tushganday tasvirlaydi. Ya'ni bu o'rinda biz bevosita shoirning ruhiy olamini, uning dunyoqarashini ko'rishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa, uning boshqa she'rlariga nazar tashlaydigan bo'lsak, kel, yaxshisi sevgimdan hayiq. Bir umr bo'l mendan ehtiyot, yashirmayman men baxtga loyiq, lekin sen baxtdan ziyod. Takrorlanmas eng avj pardasan, qilar bo'lsam o'rtanib navo, sen shu qadar yuksaklardasan, o'zimga ham ko'rmayman ravo. Aynan mana bu misralarda shoir bevosita o'zi suygan insonga, ya'ni lirik qahramon oshiqning o'zi suygan insoniga murojaati ta'sirida o'zining nechog'lik baxtga loyiq bo'lsa ham uni ana shu baxtdan da ortiqroq ko'rishini tasvirlaydi. Hattoki o'ziga ham ravo ko'rmaydi. Va bunday misralarni yoza olish uchun dastavval ijodkor haqiqiy o'sha pok qalb sohibi bo'lish kerakligini biz anglashimiz mumkin. Bugungi kunda shoir ijodini tadqiq qilish juda ham keng amalga oshirilmoqda va bu borada ko'plab ishlar qilinmoqda. Ustozlarimizdan o'sha professor Hamdam Abdullayev tadqiqotlarini, Dilshod G'ayipov tadqiqotlarini, Bekposhsha Rahim va Nasiba Jumaniyaz va Hulkar G'ayipova kabi boshqa ustozlarimizning ko'plab tadqiqotlarini bunga misol sifatida keltirishimiz mumkin. Va Matnazar Abdulhakim ijodi u badiiy adabiyot bo'lishi bilan barobarida kattagina ilmiy merosni ham o'zida jamlanganligi bilan va ana shu ilmiy merosning nechog'lik bizda o'sha yuksakka ko'tarilayotganligi bilan ham diqqatga sazovor ekanligini biz ko'rishimiz mumkin. Endi mana shu ustoz ijod yo'llarini umuman olganda misralarini o'ziga xos yo'nalishda yozilganini ko'rishimiz mumkin. Mana shu ustozning ortidan yetishib kelayotgan mana yosh ijodkorlar ham bevosita ustozga o'xshab ijod qilishni, she'r yozishni istashadi va xohlashadi. Xo'sh, bugun Matnazar Abdulhakimga o'xshagan yosh ijodkorlar paydo bo'lyaptimi sizning nazaringizda? Albatta, shoir ijodi bevosita ulkan bir adabiy maktabni tashkil qiladi. Va bu yerda o'sha adabiy maktabning vakillari uning ijodini o'rganib, ana shu ijoddan ilhomlanayotgan yoshlar ko'plab uchraydi. Mening o'zim ham Matnazar Abdulhakim she'rlari bilan dastavval 2008-yilda tanishganman va bu yerda ularning kitoblarini menga taniqli bolalar shoiri ustozim Erpolat Baxt taqdim qilganlar. Aynan Javzo tashrif to'plamini. Va bu kitobni o'qib, ana shu kitobdan demak bevosita ilhomlanib, men ham bir qator she'rlar yaratdim. Ya'ni bu kitobdan men nimalarni o'rgandim? Kitobni ilk marta qo'lga olganimda o'sha mashhur Sirtqi saboq she'rini o'qiganman. Va bu she'rdan bir parcha keltirsam, bu she'rda o'sha Sirtqi saboq she'rda Matnazar Abdulhakim imlo xatolarim bo'lsa kechiring, hozir parishonroqman deya maktubdan iqtibos keltiradi. Va she'r shunday boshlanadi. Men seni sevaman. Men seni sevaman. Oh, kursin esim. Nahotki men ega sevaman kesim. Qoidaga mahkummiz buncha nega biz? Muhabbat emasmi? Axir egamiz. Sen bo'lsang maktabda, mashaqqatdasan, ruhimda xavotir g'alayon boshlar, seni toliqtirib qo'ymadimekan har xil undalmalar, otlar,
olmoshlar. Va aynan mana shu she'rni boshdan oxirigacha o'sha sirtqi saboq, ya'ni tilshunoslikdagi, ona tilimizdagi, o'zbek tilimizdagi barcha atamalarning, ko'plab atamalarning keltirilganligi va bu bevosita shoirning ichki olami, uning ruhiyati, muhabbati bilan bog'langan holda keltirilganligi ko'plab o'sha ijodkorlarga ilhom bag'ishlagani bejiz emas. Ilk marta mana shu she'rni o'qiganimdayoq men Matnazar Abdulhakimni shaxs sifatida va shoir sifatida kashf etdim va ular bilan uchrashishni orzu qilganman. Vaholanki o'sha 2010-yilda, unda endi biz biroz yoshroq bo'lganimiz tufayli 2010-yilda shoir vafotini eshitganimdan keyin ular bilan uchrasha olmaganligimdan qattiq afsuslanganman. Chunki u paytda endi ma'lum ma'noda e'tiborsizlik qilgandirmiz yoki boshqa bo'lgan va bu uchrashuv menga nasib etmadi. Vaholanki mening she'rlarimni ustozlarga ko'rsatganlarida xursand bo'lganlarini aytgandilar va salomimni yetkazing deya e'tirof etgan ekanlar. Bundan juda ham faxrlanganman va xursand bo'lganman. Va bugungi kunga qadar Matnazar Abdulhakim ijodini bevosita o'rganib, o'sha shoir asarlariga munosabat bildirib, bu haqda demak maqolalar, ilmiy tadqiqotlar e'lon qilib boryapman o'sha ustozga hurmat va ularning ijodiga ehtirom sifatida. Rahmat. Aynan ularning tarjimonlik mahorati borasida so'z yuritganimizda biz albatta Matnazar Abdulhakim tarjimalariga murojaat qilamiz va undan keyin bir savol paydo bo'ladi. Matnazar Abdulhakim ijodi ham boshqa tillarga o'girilganmi? Marhamat. Matnazar Abdulhakim ijodi o'zi shoirning ilk tarjimalari xususida gapiradigan bo'lsak, dastavval shoir 9-sinfdaligidayoq mashhur rus shoiri Pushkinning "Я вас любил", men sizni sevardim she'rini tarjima qilgan ekan va bu bilan o'z davrida ana shu tarjimonlik faoliyatini maktabdalik paytdayoq boshlaganligini ko'rishimiz mumkin. Va bundan keyin asta-sekin uning o'sha Schillerdan, Genidan va Boris Pasternak, Aleksandr Blok ijodidan, Lermontovdan, Yevgeniy Yevtushenko she'rlaridan demak tarjimalarni ko'rib o'tishimiz mumkin. Va bugungi kunda o'sha shoirning fors tilidan qilgan tarjimalari ham muhim ahamiyat kasb etadi. Tafakkur chorahalari kitobida o'sha Pahlavon Mahmudga bag'ishlangan asarda bu yerda uning ruboilaridan misollar keltiradi, uni tahlil qiladi. Najmiddin Kubro ruboilari, Bedir asarlarini tarjima qiladi, Majdiddin Bag'dodiy asarlarini tarjima qiladi. Va shoirning o'zining ijodi ham jahonning tillariga, ko'plab tillarga tarjima qilinib bormoqda va uning asarlari bevosita bugungi kunda dunyo adabiyotshunosligida ham keng o'rganishga arzirli asarlar sifatida e'tirof etiladi. Ustoz Matnazar Abdulhakim bevosita Xorazm Ma'mun akademiyasida ham faoliyat yuritgan ekanlar. Bu yerda endi Xorazm Ma'mun akademiyasida yurtgan faoliyatlari davomida shoirning o'sha nafaqat shoir, balki tarixchi, adabiyotshunos, olim sifatidagi faoliyati ham namoyon bo'lgan. Matnazar Abdulhakim ijodini o'rgangan olimlarimizdan men misol sifatida keltirishim mumkinki, o'sha Umidbek Muhammadning O'g'iz lahjasida jaranglagan she'rlar maqolasida o'sha Matnazar Abdulhakimning bir quchoq gul to'plamidan demak misollar keltirilib o'sha tahlil qilingan maqolaning ichida va bu o'rinda shoirning o'sha tarixchilar bilan birga bo'lgan munosabatlari, ularning demak ana shu Ma'mun akademiyasidagi faoliyati ham nisbatan keng yoritib berilgan. Yoki Yangiboy Qo'chqorovning Xorazmning olmos cho'qqisi maqolasida ham o'sha shoirning siyratiga, shaxsiyatiga chizgilar berilgan. Bekposhsho Rahim va ustozimizning Mahsun un chekadi nay yoralari deya o'sha Matnazar Abdulhakimning sonetlariga nisbat qilib berilgan maqolalarni keltirishimiz mumkin. Yoki Mahmud Rajabning o'ziga suyangan shoir kabi tadqiqotlarni keltirishimiz mumkin. Bu yerda endi bizni ko'plab ustozlarimiz tashrif buyuradilar. Universitetimizda, o'sha fakultetimizda bevosita Matnazar Abdulhakim ijodi bo'yicha tadqiqotlar olib borayotgan ustozlarimizning tadqiqotlari, ularning ilmiy maqolalari, ilmiy ishlari ko'plab demak tilga olinadi. Hozir iloji boricha yangilarni aytib o'tishga harakat qilaman. Rahmat. Hozir mana oldingizda bir qator tahlillarni ko'rib turibmiz. Xo'sh, qanchalik yana izlanishda, o'rganishda davom etyapsiz shoirni? Shoir ijodiga xos obrazlar meni o'ziga maftun qiladi. Undagi timsollar, ramzlar bevosita o'sha shoirning qalbidan kechayotgan his-tuyg'ularning nechog'lik mukammal ekanligi mening ruhiyatimda o'zgarishlar yasayotganligiga qarab demak sezilishi mumkin. Shoir asarlardan she'rlar orqali, misollar orqali buni tahlil qilishimiz mumkin. Hijron kunchi, ayriliq kunchi, kulfatlarim sen baxtlarim, bir sen o'zing, mening birinchi, hamda boshqa muhabbatlarim.
Aynan mana bu she'rda shoir bevosita ilk muhabbat tushunchasiga ta'rif beradi. Ya'ni dunyoda shunday tuyg'u borki, birinchisi har doim oxirgisi bo'ladi. Lekin unga ilk muhabbat deya ta'rif berishadi. Bu narsa bejiz emas, chunki bevosita o'sha shoirning dunyoqarashdan kelib chiqib, muhabbatda hech qachon ikkinchi degan tushuncha yo'q ekanligini va lirik qahramonning o'z yoriga murojaati orqali o'sha ilk muhabbat tushunchasining hamisha oxirgisi, uning birinchi muhabbati ham, aynan oxirgisi ham o'zi ekanligini bevosita go'zal chizgilarda bayon eta oladi. Va bu borada ijodkorda ko'plab e'tirof etishga arzirli she'rlar bor. Endi ko'proq o'sha muhabbat mavzusini, ya'ni lirik mavzularni tahlil qildik. Va bu she'rlarda aynan biz nimani aytish mumkin? Bu she'rlarda biz shoirni ko'proq donishmand, faylasuf sifatida ham bilishimiz mumkin. Yig'lasa, yosh to'kmay yig'laydi qushlar. Qushlar bir hikmatni sezadi. Behuda to'kilgan ko'z yoshlar dastavval qanotni ezadi. Ya'ni bu yerda nimani ifodalaydi shoir? Qushlar dedi donishmand, ya'ni qushlar behuda ko'z yosh to'kishni istamaydi va ular ana shu yig'ini o'zlarining yuragiga yig'adilar. Chunki behuda to'kilgan ko'z yoshlar dastavval ularning qanotlarini ezadi. Va shoir xalqi ham xuddi shunday. Shoir xalqi o'z dardini, shoirlar o'z dardini bevosita oshkor qilib, oh-fig'on chekib yig'lamaydilar. Balkim ular ana shu dardni ichlariga yutadilar va ana shu ichlariga yutgan dardlaridan ularning demak eng avval yuraklari eziladi. Boshqalarga o'zlarining ko'z yoshlarini oshkor qilmaydilar. Biz Matnazar Abdulhakim she'riyatini o'rganar ekanmiz. Bu she'riyatdan bevosita ilhomlanamiz va ana shu she'riyatning shaydosiga aylanamiz. Chunki shoirning faylasufona qarashlari, falsafiy qarashlari uning donishmand va mahoratli ijodkor ekanligidan dalolat beradi. Rahmat. Minnatdorchilik bildiramiz. Studiyamizda mehmon bo'lib, ana shunday qiziqarli va foydali ma'lumotlarni taqdim etganingiz uchun faoliyatingizga omad tilaymiz. Urganch davlat universiteti o'qituvchisi Muiba Otamurodova, salomat bo'ling. Juda xursand bo'ldik va biz dasturimizni hamkasbimiz Jahongir Normatov tomonidan tayyorlangan lavha bilan davom ettirsak. Albatta, ayni mana shu kunlarda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Matnazar Abdulhakim tavalludining 76 yilligiga bag'ishlab tadbirlar o'tkazilmoqda. Adabiyot ahli uning boy ma'naviy va ilmiy merosini yana bir karra mana shu tadbirlarda e'tirof etishyapti va bular haqida batafsil lavhada tanishamiz. Marhamat. Shoir bir she'rida shunday yozadi: Xorazmni qassangiz agar, yer qa'ridan dunyolar chiqar. Xorazmni qassangiz agar, yer qa'ridan daryolar chiqar deya yozilgan mana shu satrlar aslida shoirning o'ziga ham bog'liq. Chunki u Xorazm adabiy muhitida alohida bir dunyo, alohida bir katta daryo edi. Va uning irmog'idan bugun suv ichib, Xorazm adabiy muhitida bir qator shoirlar, yozuvchilar yetishib chiqmoqda. Va albatta uning asarlarini o'qib, o'sib kelayotgan yosh avlod ta'lim, tarbiya olmoqda. Va uning she'rlarining mushohadasida hayot falsafasi, hayotiylik ufurib turadi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Matnazar Abdulhakim 1948-yil 20-fevralda Xorazm viloyatining Urganch tumanida tug'ilgan. Rossiyaning Taganrog shahridagi Rus tili va adabiyoti institutini tamomlagan. Tiniq tonglar, fasllar qo'shig'i, qor qo'shig'i, yonimdagi daryolar, qorachiqdagi dunyo, bir quchoq gul, oydinlik, so'nggi yaproq kabi kitoblar nashr qildirgan. Shayx Najmiddin Kubro, Shayx Majididdin Bag'dodiy, Pahlavon Mahmud, Mirzo Bedil asarlarini farsiychadan o'zbek tiliga tarjima qilgan. Shuningdek, o'zbek tilidan rus tiliga, rus tilidan o'zbek tiliga bir qator asarlarni ham tarjima qilgan. Eng muhimi, uning asarlarida o'ziga xoslik, falsafiy qarashlar, o'zgacha mushohadalar ufurib turadi. Qolaversa, uning asarlarida tabiat tasviri alohida rangin jilolanadi. She'riyatning turli janrlarida ijod qilgan. Publitsist, tarjimon va shoir sifatida bir qator she'rlar yozgan. Barmoq vaznida bir-biridan go'zal she'rlar yozgan bo'lsa, aruz nazariyasiga asoslangan bir-biridan go'zal g'azallar ham muallifidir. Orazingga tushgali jono soching zanjirlari. Oromu sabrim qo'ymadi aslo soching zanjirlari.
ming dard ila g'amning kamandin tashlabon bo'ynimga aylab tur ishqingda meni shaydo soching zanjirlari. Gar ko'zlaring yoritg'usi yuzimni ey ruxsori gul, holim haroblar qilg'usi ammo soching zanjirlari. Oftob esa chehrang agar bo'lmish misoli kim bulut, ham solmish ahli ishq aro yag'mo soching zanjirlari. Ishqingdan ibrat olg'usi mag'zun tabibi kim jahon, bir so'z demay saqlar sukut illo soching zanjirlari. Bu yil shoir tavalludining 76 yillik munosabati bilan shogirdlari, yaqinlari va adabiyot ixlosmandlari bir-biridan sara asarlarini, namunalarini nashr qildirmoqdalar. Ijodkor bundan tashqari o'ziga xos adabiyotshunos, tanqidchi sifatida Xorazm adabiy muhitida alohida maktab yaratgan inson hisoblanadi. Biz bevosita Matnazar Abdulhakimni buyuk tarjimon sifatida ham taniymiz. Ayniqsa uning ulug' allomalarimiz, shoirlarimiz bo'lmish Ogahiy, Tabibiy, Bedil qalamiga mansub bo'lgan g'azallarni tarjimalarida ko'rsak, bevosita o'sha zamonda yashab ijod qilgan mumtoz adabiyot vakillari, namoyandalari bo'lmish insonlarning g'azallaridagi o'sha purhikmat ma'nolarni anglashimiz mumkin bo'ladi. Matnazar Abdulhakim tarjimon sifatida fors tilidan o'zbek tiliga, turkman tilidan hamda rus tilidan o'zbek tiliga tarjima qilgan asarlarini ham ko'rishimiz mumkin. Matnazar Abdulhakimning yana she'rlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ko'plab she'rlarida bahor nafasi ufurib turganligining guvohi bo'lamiz. Masalan, Taraddud she'rini oladigan bo'lsak, sen farishta osmon farzandi, belanchak yer oshyoning sening, sig'mas sening o'limning haddi, yo'qdir cheking poyoning sening. Semurg'lar ham bog'lay olmas bahs, inson degan kalom ta'rifing, pok bo'lsang bas, ozod bo'lsang bas, yo'l azobi ojiz harifing. Shoir shaxsiyatiga to'xtaladigan bo'lsak, o'z asarlarini hech kimga ko'z-ko'z qilmaydi. Va albatta, u hayotligida biror marta ham qo'shiq uchun she'r yozmagan. Ammo san'at ixlosmandlari, uning so'zlariga mahliyo bo'lgan ijodkorlar mana shu so'zlarni qo'shiq qilib kuylaganlar. Bugun ham yosh ijodkorlar, san'at sohasida tahsil olayotgan yoshlar mana shu so'zlardan sevib, tinglab, o'qib, o'rganib, ajoyib asarlarni qo'shiq qilib kuylashmoqda. Bir paytlar ustoziga ehtirom ko'rsata olmagan, ustoz bergan dakkilardan to'g'ri xulosa chiqarmagan bolakaylar natijasida qashqirlarga yem bo'lgan ustoz haqidagi she'rni hammamiz yaxshi bilamiz. Ijodkor mana shu she'r orqali ustozlarga haykal qo'yib ketgan va albatta chinakamiga mash'ala bo'lib yuraklarga kirib borgan. Ijodkor o'z asarlarida tabiat tasvirini berishni juda ham yaxshi ko'radi. Chunki u tabiatni sevar edi va bu bilan o'zining chuqur falsafiy mushohadalarini ham keltirib o'tgan. Misol uchun, Oq tut she'ri haqida gap ketganda, mana shu satrlar bevosita esimizga tushadi. Ana, oq tut qoqilayotir. Oppoq tutga to'la hamma yoq. Odamlar tut yemoqda to'yib, daraxt to'yib, yemoqda tayoq deydi. Albatta, bu so'zlarning ostida qanday ma'no borligini ko'pchiligimiz yaxshi tushunib oldik. Xo'sh, tutni pishirib, xalqqa taqdim qilgan daraxt yana o'sha xalqdan kaltak yemoqda. Ya'niki, mevali daraxtga tosh otiladi degan fikrlar ham xalqimizda bejiz aytilmagan. Aslida
Mana shunday satrlar har bir asarida uchraydigan. Deyarli har bir asarini alohida mushohada bilan o'qish kerak bo'lgan ijodkor haqida gap ketganda, avvalo uning saviyasiga yetib olmoq va bu asarlarni mushohada qilish darajasida bo'lmoq kerak. Buning uchun esa insonda katta kuch va bilim talab etiladi. Zülfin açılıp Ağrazi dilco bilen oynar Hindu bacayı şokturur su bilen oynar Hindu bacayı şokturur su bilen oynar Ulu şok küyün lavhın itip bire nefestin Bir tifülürel Saki közgü bilen oynar Bir tifülürel Saki közgü bilen oynar Nergisi cadu bilen oynar Tağam zesi ol Nergisi cadu bilen oynar Tan yok ki gözün olsa köngül birle mulayim Mecnun gecep yok eğer ahu bile oynar Bırrı'yı bağ ziger yürür çember içinde Havlun ki o şel halkayı giysi bile oynar Buğdayri demez olsa navayını körün kim Bir alma kebi gümbezi mimu bile oynar Bir alma kebi gümbezi mimu bile oynar Buğdayri demez bolsa navayını körün kim Bir alma kebi gümbezi mimu bile oynar Bir alma kebi gümbezi mimu bilen oynar ay vay ay Rahmat. Rahmat. Aziz tomoshabinlar, ajoyib ijroni Bekzod Rahmon taqdim etdilar. Ularga alohida minnatdorlik bildiramiz. Rahmat, salomat bo'ling. Biz dasturimizni navbatdagi mehmonlarimiz bilan suhbat ila davom ettirsak.
Albatta, bugungi kunda yurtimizda yosh avlod vakillariga yaratib berilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanayotgan yigit-qizlar juda ham ko'p. Xususan, Urganch shahridagi birinchi sonli ixtisoslashtirilgan maktab-internatida ham mamlakat rivojiga munosib hissa qo'shishni niyat qilgan o'quvchilar tahsil olishmoqda va ularga o'qituvchilar jamoasi bilim, tarbiya berib kelishyapti. Bugun ulardan bir guruhni studiyamizga taklif etganmiz. Xususan, bugungi mehmonlarimiz maktab-internati direktori o'rinbosari Alisher aka Bekberganov hamda iqtidorli o'quvchilar Sanjar Sobirov hamda Sevinchoy O'razmatovalar bo'lishadi. Sanjarbek, Sevinchoy, xush kelibsiz. Ustoz, xushvaqt bo'ling. Juda xursand bo'ldik. Shogirdlar bilan birga bugun mana studiyamizdasiz. Demak, bunga aniq bir sabablar bor va ular yana bir muvaffaqiyatni qo'lga kiritishganki, bugun bu haqda mana yurtdoshlarimizga ma'lum qilamiz, to'g'rimi? Albatta. Albatta bizni hozir suhbatdan oldingi mana shu tayyorgarlik jarayonlarida eshitishimizcha, aynan shogirdlar, bugun o'quvchilarimiz 100% grant yutib olishgan. Demak, yangi O'zbekiston universitetida o'qishni davom ettirish imkoniyati bu, to'g'rimi? Keling, bu haqda bir to'liqroq bir ma'lumot berib o'tsak, bu yutuq emas, aslida bu juda ham zo'r muvaffaqiyat, chunki 17-18 yoshli yigit-qiz uchun bu hayotdagi yaxshi bir tramplin bo'ladi. Ertaga ishonch bilan ta'limni mana shu universitetda davom ettirishar ekan, o'ylaymizki, bu yaxshi bir kelajak degani, shunday emasmi? Xuddi shunday. Keling, bu ma'lumotlarni o'zidan eshitsak. Juda yaxshi, marhamat. O'quvchilarimizni o'zidan. Xo'sh. Sevinchoy. Assalomu alaykum. Men Urganch shahar birinchi son ixtisoslashtirilgan maktab 11-sinf o'quvchisiman. Va Yangi O'zbekiston universitetiga 100% grant yutib oldim. Aslida bu universitetga turli xil miqdordagi grantlar yutish mumkin va eng yuqorisi albatta 100% va yaqinda shu 100% grant yutganligim haqidagi xabarni oldim. Xo'sh, qanday bo'ldi? Qanday talablar bor edi? Bu grantni o'z-o'zidan berishmagandir? Albatta, buning uchun ingliz tilini bilish haqidagi, ingliz tilini qay darajada bilish haqidagi sertifikat taqdim qilinishi kerak. Va albatta 6-iyul sanasida, ya'ni oldimizdagi hali imtihon bo'lib o'tmadi, 6-iyul sanasida imtihon bo'lishi kerak matematika va mantiqiy fikrlashdan. Lekin men SAT sertifikatim bo'lganligi sabab, ya'ni SAT sertifikatini matematika qismidan 800 balldan 790 ballni qo'lga kiritganman. Va bu universitet 760 balldan yuqori to'plagan o'quvchilarga, ya'ni imtihondan ozod qilib, ularga 100% ko'rsatkichni beradi. Agar bu sertifikatni biz taqdim qilsak. Va men shuni registratsiya, ya'ni ro'yxatdan o'tish jarayoni boshlanganda ro'yxatdan o'tkazganman shu sertifikatlarimni va menga shu qabul xati kelgan, ya'ni imtihondan oldin 100% ko'rsatkichni qayd qildim. Juda ham zo'r. Menimcha bundan hamma xursand bo'lgan bo'lsa kerak, ayniqsa ustozlar, ota-onangiz, to'g'rimi? Albatta, chunki Yangi O'zbekiston shu, ya'ni kelajakda, ya'ni keyingi yildan o'zim uchun universitetlar ro'yxatidagi eng asosiy universitetlardan biri edi. Shuning uchun albatta hamma xursand. Rahmat. Marhamat. Sanjarbek. Mening ismim Sanjarbek. Men birinchi son ixtisoslashtirilgan maktabda o'qiyman. Meniki ham xuddi shunday. Men Yangi O'zbekiston universitetini Industrial Management, sanoat boshqaruv yo'nalishiga topshirmoqchi edim. Oldindan ham maqsadlarim shunday edi. Keyin talablari haqida o'rgandim va ularda eng asosiysi IELTS, ya'ni til bilish sertifikati talab qilinadi va matematikadan imtihon. Keyin chet el universitetlariga ham topshirish maqsadim bo'lganligi tufayli men IELTSga ham, SATga ham tayyorlanib, IELTSdan 6,5, SATdan 1300 ball qo'lga kiritdim va shu bilan bu universitetga ham hujjatlarimni topshirdim. Biroz vaqt o'tib universitetdan xabar keldi. Ya'ni SAT sertifikatim bo'lganligi tufayli imtihonsiz 100% natijaga erishgan holda 100% grant yutdim. Mana biz IELTS sertifikati haqida juda ham ko'p ma'lumotlarga egamiz. Bugungi kunda siz kabi tengdoshlaringiz ham yoshlar umuman olganda mana shu xalqaro til bilish sertifikatini olishga harakat qilishadi. Lekin hozir aytayotgan SAT sertifikatini biz unchalik ko'p eshitmaganmiz-da. Keling, bu sertifikatni ko'proq yutuqli tomonlari nimalardan iborat va nimaga endi ommalashishni boshladi? Shular haqida ham bir ma'lumot bersangiz. Hozirda yoshlar orasida chet el universitetlariga, ya'ni rivojlangan ta'limda o'qishni istayotganlar ancha ko'p va ko'pchilik asosan Amerikaning universitetlari SAT sertifikatini talab qilishadi. O'qishga kirish uchun, ma'lum miqdorda grant yutish uchun va natijada bu sertifikatni o'rganishga qiziqish kundan kunga oshib bormoqda.
Va shuning uchun hozirda ko'pchilik ECT ga tayyorlanayotgan va ECT sertifikatini qabul qilgan o'quvchilar ham ancha ko'p. Va buning barchasi shu yuqori darajadagi universitetlarda o'qish uchun imkoniyat yaratadi. imkoniyat yaratadi. Demak, kelajakda maqsadlar endi o'sha jiddiy yangi O'zbekiston universitetida o'qishni davom ettirib, o'zingizning mutaxassisingiz bo'yicha yaxshi bir kasbni, yaxshi bir sohani egallash niyatingiz bor, to'g'rimi? To'g'ri. Rahmat. Bu borada qaysi ko'nikmalar endi bu yog'iga sizga qo'l kelishini yaxshi bilasiz. Demak, qanday yo'l tutish kerak ekanini ham yaxshi bilasiz. Muvaffaqiyatlar eshigi bir-bir ochilib boraveradi. Endi bu borada albatta mana ustozlarning mehnati alohida bo'lsa kerak baribir, to'g'rimi Sevinch? Nima deysiz? Albatta, chunki baribir o'zimni tanlagan soham software engineering, ya'ni dasturiy ta'minot muhandisligi. Bu sohada fizika fani o'rni juda beqiyos. Masalan, kirish imtihonida bo'lmagani bilan, albatta biz universitetga borgandan keyin bu fanni asosiy fan sifatida o'qiyman. Ya'ni aynan meni yo'nalishimda bu fan asosiy fan. Shuning uchun hozirda fizika fanni bizning maktabda shu ixtisoslashtirilgan maktabimizda chuqur o'rgatiladi fizika fani. Va o'ylaymanki, universitetga borganimda, ya'ni dasturiy ta'minot sohasini o'rganishda fizikadan qiynalmasam kerak. Rahmat. Sanjarbek ustozimizga murojaat qilsak, bunday iqtidorli o'quvchilar oramizda juda ko'p bo'lsa kerak, to'g'rimi? Alisher aka, nima deysiz? Maktab internatimiz 576 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, hozirgi kunda 460 ga yaqin o'quvchi tahsil olib kelmoqda. 40 ga yaqin o'quv, laboratoriya, kompyuter xonalarimiz mavjud bo'lib, bular zamonaviy stol-stullar, elektron doskalar, kompyuterlar bilan to'liq jihozlangan, barcha zamon talablariga javob beradi. Bu albatta o'quv jarayoniga o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmaydi. Buning uchun bunday sharoitni yaratib berganligi uchun prezidentimizga, qolaversa mahalliy hokimiyatga chuqur minnatdorchilik bildirmoqchiman. Sanjarbek, Sevinchaylarga o'xshagan o'quvchilarimiz bizda juda ko'p. Har bir o'quvchini o'zini erishgan yutuqlari, ko'rsatgan natijalari alohida tahsinga sazovor. Xususan Sanjarbekning o'zi ham o'sha chet el oliygohlaridan biri bo'lmish AQShning Temple universitetiga hujjat topshirib, $68,000 grant sohibi bo'lishgan. 11-sinf o'quvchilarimizni deyarli yarmida bunday sertifikatlar mavjudligi tufayli xalqaro universitetlarga hujjat topshirgan va bir nechtasi qabul hujjatlarini olgan va bu xatlar kelishi davom qilmoqda. Xudoyberganova mashhura qizimiz IELTSdan 8 ball qo'lga kiritdi va olimpiadani respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritgan. Fan olimpiadalari bo'yicha aytadigan bo'lsam, yaqinda bo'lib o'tgan hokim kubogida 2 o'quvchimiz mutlaq g'oliblikni qo'lga kiritdi. Shuningdek, fizika fanidan xalqaro olimpiadani respublika bosqichida Sharipov Qobulbek, Hayitboyeva mo'tabar qizlarimiz munosib ishtirok etib qaytishdi. Bunday o'quvchilarimizning soni juda ham ko'p. Ayniqsa ingliz tiliga bo'lgan talab kuchliligi tufayli 7-8-sinf o'quvchilarimiz ham milliy hamda xalqaro sertifikatlarni qo'lga kiritishmoqda. Rahmat. Rahmat. Ma'lumotlar uchun minnatdorlik bildiramiz. O'quvchilar, sizga ham omad tilab qolamiz. Muvaffaqiyat hamisha hamrohingiz bo'lsin. Salomat bo'linglar. Rahmat katta. Endi studiyani tark etmay turasizlar. Biz mana Begzod Rahmon ijodkorimizni yana sahnamizga taklif etamiz va ular ijrosida ashulalarni birgalikda tinglaymiz. Maylimi? Marhamat. Bugun juda ham bir yaxshi ijrolar bo'lyapti, ajoyib suhbatlar bo'lyapti, lavhalar taqdimoti. Bir so'z bilan aytganda, musiqiy dam olish dasturimizni tomoshabinlarimizga ma'qul kelishi uchun bugun ijodkorlar jamoamiz bilan birgalikda yondoshmoqdamiz. Begzod Rahmon, xush kelibsiz. Marhamat.
bo'lmasang, ko'k qirmizi lola zorim sen bo'lmasang, ko'k qirmizi lola zorim sen bo'lmasang, nozli jonim, sevar yorim sen bo'lmasang, mashrabdayin divonaman sen bo'lmasang, bu gulzorda begonaman sen bo'lmasang, sen bo'lmasang, sen bo'lmasang, sen bo'lmasang, bu gulzorda begonaman sen bo'lmasang, mashrabdayin divonaman sen bo'lmasang. Yüzün aydık çarağandır durdanasan, quyosh kabi tovlanasan, yanasan, xonadan da parlab turgan nurxonasan, mashrabdayin divonaman sen bo'lmasang, bu gulzorda begonaman sen bo'lmasang, sen bo'lmasang, sen bo'lmasang, sen bo'lmasang, bu gulzorda begonaman sen bo'lmasang, mashrabdayin divonaman sen bo'lmasang. Kechalari uyqum kelmay to'lg'anaman, tong saharda sahar chog'i uyg'onaman, sog'inaman, o'rtanaman, ham yonaman, mashrabdayin divonaman sen bo'lmasang, bu gulzorda begonaman sen bo'lmasang, sen bo'lmasang, sen bo'lmasang, sen bo'lmasang, bu gulzorda begonaman sen bo'lmasang, mashrabda
Rahmat, Bekzod, Rahmon, keling, marhamat. Siz bilan ham bir qator ajoyib bir ko'rsatuvlarda mana shunaqa ijrolarni ko'p bora tinglaganmiz sizdan. Endi bu yoqqa eng asosiy o'sha tomoshabinlarimizni ham xursand qiladigani mana shunaqa o'yin qaroq sho'x-sho'x qo'shiqlar. Chunki ertalabdan hamma mehnatga, ishga, kimlardir o'qishga shoshib turadi va mana shunaqa fursatda shunday ajoyib ashulalar menimcha zo'r insonga kayfiyat beradi, zo'r bir shijoat beradi, to'g'rimi? Masalan, ozgina nimandir odam o'ylab, bir bugun kunim qanaqa bo'lar ekan, bugun ishlarimga ulgurarmikanmanmi deb turgan, o'ylab turgan odam ham shu qo'shiqlarni eshitib turadi-da, mayli bir gap bo'lar deydi-da, yo'lda davom etadi. Xullas, juda ham bir ajoyib ijrolar uchun sizga rahmat aytamiz. O'zingiz odatda kunni qanday rejalashtiradigan insonsiz? O'zi umuman siz bilamiz, men san'atkorlar qatorida ancha bir tartibli san'atkor sifatida taniymiz-da. Hayotda ham shundaymisiz? Rejali ishga har doim kirishasizmi yoki odatda tavakkaliga nima bo'lsa bo'lar degan bir shior bilan yashaydigan odamsiz? Avvalambor assalomu alaykum. Xorazm teleradio kompaniyasini muxlislari shöyle taklif qilganlaringiz uchun katta rahmat. Ertalabdan kayfiyatimiz a'lo. Barcha yurtdoshlarimizga ham shu kun davomida a'lo kayfiyat tilayman. Endi men shu aytganingizdek shu bir rejali nima qilaman, kun davomida bir ishlarni qilaman. Ertalabdan shu ishxonaga tayyorgarlik ko'ramiz, ishga borishga. Nima deydi, kech qolmasdan o'z vaqtida. Keyin shu bolalarning maktabi, bog'chasi deganda shu boradigan joylarga olib borib tashlab, keyin o'zim ishga boraman. Ishdan keyin ham shu qiladigan ishlarimni rejalashtirib qilamiz. Yaxshi kunlar bo'ladi, to'ylar, konsertlar, tadbirlar yurtimizda. Shularga alohida bir nima qilib, e'tibor berib, mas'uliyat bilan yondashaman. Ajoyib. Rejalar bilan. Rahmat. Xo'sh, endi bu yog'i mana mehnat faoliyatingizda nima yangiliklar, ijodda nima yangiliklar? Endi ijodda endi bir bahorga ham oz kun qoldi, bir hafta 10 kun qoldi. Shu bahoriy bayramlarga tayyorgarlik boshlanib ketdi. Allaqachon bizning ishxonamizdan filarmoniyada ustozlar boshchiligida mana O'zbekiston xalq artisti professor Gavhar opa Matakova borlar, birga ishlaymiz. Men faxrlanaman shunday ustozlar bilan birga ishlab yurganimdan. Karimboy aka Rahmonov borlar, ustozlarimiz dadam Nurniyoz aka Karimov, Ortiq aka Ortiqov, Rustam Boboyev ustozlarimiz bilan birga ishlab turibmiz. Bugun hozirda shu yangiliklar ustida ishlab turibmiz. Oldimizda mana ayollarimizni bayrami 8-mart, Navro'z bayramlari, umuman bahor bayramlari yaqinlashib kelayotir tobora. Shunga tayyorgarliklar, repetitsiyalar bo'lib turibdi. Endi shu mana shu yaqinlashib kelayotgan 8-mart bayrami arafasida ustozimiz Zafarbek Qurbonboyevni ham konsertlarni rejalashtirib turibmiz. Shunga ham tayyorgarlik boshlanib ketdi allaqachon. Shu Xorazm musikal drama teatrida qilamiz degan rejamiz bor shu konsertimizda ham. Tushunarli. Demak, shu konsertlar, tadbirlar yurtdoshlarimizni xursand qilish bilan bandsizlar bir so'z bilan aytganda, to'g'rimi? Rahmat. Ijodingizga ulkan muvaffaqiyat tilaymiz. Har doim mana shunaqa rejali, tartibli hayot va eng asosiysi muvaffaqiyatli faoliyat tilaymiz sizga. Endi yangi ijod mahsullari yaralar ekan, inson o'zida bir boshqacha ilhomni sezaveradi-da. O'sha tinglovchiga, tomoshabinga qo'shiq ma'qul bo'ladigan bo'lsa, keyin ijodkor yana izlanadi, yana yaxshi qo'shiqlar qilishga harakat qiladi. Bizni tomoshabinlarimiz ham shunaqa. Salom Xorazm musiqiy dam olish dasturining tomoshabinlari bir yaxshi qo'shiq eshitsa yana so'raydi-da. Shuning uchun dastur so'ngida yana bir ajoyib ijro bo'lsa zo'r bo'lardi. Mayli. Endi shu ustozimiz Bobomurod Hamdamovni qo'shiqlaridan 2-3 ta tayyorlab kelganman, endi shulardan aytib beraman. Bo'lmasam, chunki tez kunlarda ustozim o'sha 4-mart kuni 84 yoshni qarshi oladilar. Shu oldindan tabriklayman, ustozimga uzoq umr tilayman. Albatta. Ilohim shu farzandlarni shu cho'g'liqlarni rohatini ko'rib o'tish nasib etsin deyman.
Salomat bo'ling, Bekzod. Rahmon bo'ldi biz bilan suhbatda. Marhamat, siz ijroga taraddud ko'rib turasiz, biz esa tomoshabinlarimiz bilan xayrlashib olamiz. Aziz yurtdoshlar, e'tiboringiz uchun katta rahmat. Assalom, Xorazm musiqiy dam olish dasturini yana bir sonini yakunlamoqdamiz. Xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Biz bilan boshlangan kuningiz fayzli, barokatli va xayrli bo'lsin deya bugungi dasturni yakunlaymiz. Yana lekin keyingi diydor qadar sizlarga yana ham yangiliklarni, ajoyib dasturlarni tayyorlash uchun hamisha mehnatda bo'lamiz. Omon bo'ling. Nazlanıp ya güledi Dilber bana eylem çafa ya nazlanıp ya güledi Gah yıkılıp soğuk safa ya nazlanıp ya güledi Kaşke çekip romalını Kop gezetip cemalını Kaşke çekip romalını Kop gezetip cemalını Bana beriplep balını Ya nazlanıp ya güledi Ey bana beriplep balını Ya nazlanıp ya güledi Dilber bana eylep çafa Ya nazlanıp ya güledi Gah yıkılıp soğuk safa Ya nazlanıp ya güledi Dilber bana eylep çafa Ya nazlanıp ya güledi Gah yıkılıp soğuk safa Ya nazlanıp ya güledi Doyamadım didarına Gözüm düştü zülftarına Doyamadım didarına Gözüm düştü zülftarına Kol yetirsem tumarına Ya nazlanıp ya güledi Kol yetirsem tumarına Ya nazlanıp ya güledi Dilber bana eylep çafa Ya nazlanıp ya güledi Gah yıkılıp soğuk safa Ya nazlanıp ya güledi Dilber bana eylep çafa Ya nazlanıp ya güledi Gah yıkılıp soğuk safa Ya nazlanıp ya güledi Kasıp dedim sözüm tamam Naharımda şirin kelam Kasıp dedim sözüm tamam Naharımda şirin kelam Her görgende eylep salam Ya nazlanıp ya güledi Hey her görgende eylep salam Ya nazlanıp ya güledi Dilber bana eylep çafa Ya nazlanıp ya güledi Gah yıkılıp soğuk safa Ya nazlanıp ya güledi Dilber bana eylep çafa Ya nazlanıp ya güledi Gah yıkılıp soğuk safa Ya nazlanıp ya güledi